Har bir xalqning o'ziga xos urf-odatlari bo'lgani kabi milliy taomlari ham borki, bu o'sha millatning turmush tarzi, tarixi bilan bog'liq holda shakllanib kelgan. Buxoroda yashovchi ko'p sonli Eron millatiga mansub aholi vakillarining ham milliy shirinliklari, taomlari bo'lgani kabi o'z kulcha nonlari ham borki, bu nonlar faqat Ashuro marosimlari uchun maxsus tayyorlanadi. O'zbeklar singari Eron millati vakillari uchun ham non eng aziz ne'mat sanaladi. Uni isrof qilmaslik, oyoq ostiga tashlamaslikka katta e'tibor qaratiladi. Ayniqsa Ashuro marosimlari uchun maxsus pishiriladigan noni Abbosiya kulchasini so'nggi ushog'igacha iste'mol qilish majburiy talablardan biri. Qarib 14 asrdan buyon eroniylar oilasida tayyorlanib kelinadigan ushbu kulchaning o'z tarixi bor. Shuning bo'yicha ana shu Karbalo fojiasida vafot etgan Imom Husayinni yonida turgan birodarlari Hazrat Ali Abbos chodirdagi bolalar hamda ayollar uchun tishlari bilan suvni olib kelayotganda bo'yinlaridan dushman kesib tashlaydi va bolalarni xursand qilish uchun ketgan umr haqqi hurmati bolalarni nima quvontiradi? Albatta, hatto o'zbek xalqi qadriyatida ham kulcha quvontiradi. Shunga bu kulchaga Hazrati Ali Abbos nomi berilgan. Shu davrdan boshlab har yili Muharram oyida nishonlanadigan Ashuro marosimlari uchun kulchay Abbosiya muntazam tayyorlanib kelinadi. Uning tayyorlanish texnologiyasi ham o'ziga xos. Shu jarayonni o'rgangan olima Fanya Davidovna Lushkiyevich yoki Buxoroda etnografiya maktabiga asos solgan Qurbonova Manzila Boqievnalarni aytgan ma'lumotiga asoslanadigan bo'lsak, bu kulchani oldin ayollar, beva ayollar pishirgan. Bu yerda mehnatga yo'naltirish ajoyib bir tarbiya yotibdi. Ya'ni beva ayol tilanchilik qilmayapti, mehnat qilyapti va shu mehnatda evaziga haq olyapti. Boshqalar ham yopsa bo'ladi, lekin shu ayolga yordam bo'lsin deb boshqalar ataylab yopmagan va ayol shuni yopayotganda unga ortiqcha sadaqa emas, non qimmat baholanganki, shu nonni haqqi shu xonadonga rizq kirsin, yetim yesirlar yesin degan ma'noda. Bugun buxorolik eroniy oilalar orasida ushbu kulchani buyurtma asosida tayyorlovchi oilalar u qadar ko'p bo'lmasa-da unga buyurtma beruvchilar ko'plab topiladi. Otamurodovlar oilasi qariyb 100 yildirki bu kulchani tayyorlab keladi. Bu kulchani men kichkinaligimda shu 5-6 yoshligimda ayam pishiradilar. Aytadilarki, qizim, buni esingdan chiqarma. Buni o'zini duolari bor. Kulchay Hazrati Abbosni bizni oila, butun oilamiz, katta oilamiz ana shu bilan albatta mashg'ul. Va albatta buni farzandlarimizga, nabiralarimizga qolsin. Chunki bular hammasi yaxshilikka olib keladi. O'tganlarni yodga olib, ularni haqqiga duo qilish, men o'ylayman, bu eng katta baxt va kerakli narsa. Kulchay Hazrat Abbos avvalo bolalarga tarqatiladi. Bu bilan ularga quvonch ulashish nazarda tutilgan. So'ng keksalar, miskinlar va bemorlarga ulashiladi. Har bir qadriya singari mazkur kulchani buyurtma asosida tayyorlatib, elga ulashish zamirida ham eng avvalo insonlar orasida mehr-oqibat va g'amxo'rlik yotadi.